İkinci bölüm 5. kısım. Soğuk bilezik. Nahayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende İslam çakarlar grup tayyorlagan hicret tarixlaridan Soğuk bilezik degan eserini anlatışını başlayımız. Soğuk bilezik. Bir saat etrafını yolmangandan keyin bizni bir saqchi idorasiga ilib keldi. Biz bu yerda 3-4 kun turgandan keyin boshqa yerga yutkaymiz deb ilib manganda biz qat'iy unamadik. Chunki biz uchun yo'lmanganlarning deyishicha, mush yerda tursak bizni ilib chiqib ketish oson bo'ladi ekan. Men mang'il unamay turib olsam, qo'limni bog'lab, ondan meni so'rab mashinaga solab qo'ydi. Men ayol bolalarim va hamshiralarimga sizlar mang'il unamay chon turinglar degan edim. Ayol bolalar mang'il unamay chon turib olgandan keyin ularni qo'yib meni boshqa saqchixonaga yutkab keldi. Men bu yerda 10 necha kun turdim, lekin bu kunlar shunchalik uzun bilinadi. Ayol bolalarim va hamshiralarim nadidu? Qandoq bo'lgandi? Shu g'am bilan ansirash ichida o'tayotdi. Bir gün meni tuyuqsiz sotqa barsan deb sotqa ilib mangdi. Bir saat etrafida mang'andan keyin bir o'rinning oldiga kelib, bir nimalarni degan edi. Ishik baqar ishikni ichib mashinani ichiga kirgizdi. Qarasam, ayol bolalarim va xili ko'p hamshirlar men tarafga kelgil turibdi. Asli bu hamshirlar va bolalar bu yerda turib bir yil bo'lgan Uyg'ur musulmon hamshirlar ekan. Ularni ko'rib ixtiyorsiz yosh to'kdim. Ularmi meni ko'rib yig'ilgan holda menga salom qildi. Men qattiq azoblanganlikdan ovozim yig'i aralash bo'g'ilib chiqyotdi. Saqchilar ayol bolalarimni men bar mashinaga chiqardi. Lekin men bilan birga ilib kelgan ikki hamshiram yo'q. Ayol bolalarim bilan ko'rishib bo'lgandan keyin ikki hamshiramni so'rsam, ular chiqib ketdi. Malayziyaga berib qopdi. Salomatken, telefonni ko'rishdim deydi. Bu qandoq gap? Men tushunmadim-ku. Ular chiqib ketib, sizlar qilib qopsizlar-ku deb so'rsam, ayol bolalarim bilmayman deb yig'ilishib ketdi. Aslida shoshbala yo'ldosh yo'q hamshirimizni ikkinchi xotinlikqa elish uchun vatandan akeldirib ekan. Shunga u o'zining bo'g'is xotini bilan bir ayolni elib ketibdi. Buni anglab ochiqim bek keldi va bolalarimga "Ha bo'pti, sabr qiling. Inshaalloh bizmi chiqib ketamiz" deb tasalli berdim. Ammo ichimda o'ylayotdimki, nemishqa ayol bolalarimni qo'yib qo'ygandi. Ayolim homildor, bolalarim kichik tursa deganda ko'plagan xiyollar bor edi. Biz yana sotga keldik. Bugün bizga sot ochmadi. Shu yerda 3-4 soat turgandan keyin bizni dastlab tutilganda akelgan saqchi idorasiga ilib keldi. Bugün bizning sotga chiqishimizning sababi o'z vaqtida bizni qutqizish uchun kelgan qarindishimiz bizning kepillik rasmiyatimizni puturib bo'lib, ondan o'zi tutilib qoldi ekan. Shu vaqtda biz shu bejirilgan yo'l bilan kepillik chiqib ekanmiz. Keyin sot vaqti kelganda qayta sotga chiqdik. Ammo sotdan bizga hukm kesmasa, toki bizga hukm kesilgicha shu kepillik kuchga ega ekan. Gapimizga kelsak, shunda qilib biz bu saqchi idorasida 40 kun atrofida turdik. Chunki biz uchun yo'l mengayotganlarning deyishicha, biz yeziliq saqchi idorasida tursak, ilib chiqib ketish oson bo'ladi ekan. Bu yerda turayotgan vaqtimizda Xitoy saqchilar bir necha qatim kelib, bizni ko'rib, gap so'rab ketgan edi. Kallamda har xil xiyollar bor edi. Xitoyga qaytib ketib qolarmizmi? Agar shundoq bo'lib qolsa qanday qilaman? Shu chaqlarda ayolim menga, "Inshaalloh biz cho'qim chiqib ketamiz. Xitoyga qaytib ketmaymiz. Allah bizni shuncha qiyin sharoitda bizga yordam qilib, sog'-salomat mush yerga akeldi. Allohdan so'rayli, umidvor bo'layli" deb tasalli berdi. Sirojiddin o'g'lim, "Dada, biz cho'qim chiqib ketamiz, lekin qachon chiqib ketishimizni bilmayman" deydi. Menmi ularga sabr qilayli, Alloh cho'qim yordam beradi deydi. Shunda qilib bu saqchi idorasida qolgan 40 kun shuncha tasda o'tdi. Bu yerning nachar sharoitlarini demayli qo'yay. Bir kuni bizni ko'chmanlar tutib turish o'rniga borsizlar deb ilib mangdi. U yerda 5 hamshirlar va cho'ng kichik bo'lib 70 atrofida qarindoshlar bor ekan. Biz u yerda xili uzun turib qoldik. deb gapini tugatdi do'stim. Hamda asarning bosh personajining gapini anglab boqayli. U deydi:
Mana bu men qilib tugitib bo'lmagan sirtlik ishlarning ba'zilari edi. Endi men sizlarga o'zim haqidagi hayotni davomlashtirib so'zlab beray. Men sotdan shom namozi atrofida turmik keldim. Bu hozirgi zamon texnikasi bilan silingan yangi turma ekan. Va men hijrat hayotimda kirgan turmalarning ichidagi eng mustahkam va pokiz ham chiroyli turma edi. Men turmaga kelgan kechda biz darvozalardan tekshirib o'tkazilib, har odam o'zining diniy e'tiqodi va mamlakatini yozgan yerga kelganimda, ular sen qayerdan dedi. Menda ishki salohiyat bo'lib, soqchixonada soqchilar ismimni 4 nom bilan yozgan edi. Men Turkiya dedim. Darhol soqchilar cho'chib ketishdi va 4 g'alchi yonimga kelib turishdi. Men tex bular turklarni yaxshi ko'rmaydigan o'xshaydi debdiman. Ondan bir tane qo'l soatimni ilib qilib, boshqa bir qisqa ishdan 2 dona qisqa yang mayka va cho'ng jay namozni berib, meni kameraga ilib mangdi. Nayt qisqarliq ishdan birsi bor. Amsa angla. Men sizga Malayziyadagi vaqtimni setib olgan jay namozning tarixini so'zlab beray. Men Malayziyaga berib, tunji setib olgan narsam tizimdan yo'gab turadigan ishdan va yangi qisqa ko'ynak edi. Keyin o'zini Turkiyaga yo'lga silib, ayoli qilib qolgan bola bilan bir jay namoz setib olg'ili borgan edik. Men jay namoz tanlab, cho'ng jay namoz tanladim. Yani 80 santa, kengligi 100 santa uzunluqda. Heliqi bola bu jay namozga bek cho'ng ekan, sal kichikni olsalar degan edi. Men yo'q, turmada ostimga soldigan yoki ustimga yepindigan narsam yo'q, bak qiynaldim. Shunga bu qitam cho'ngini olay. Qarang, ishtonning qisqasini oldim. Agar turmaga qaytib berib qolsam, ishtonni kesilmaydi. Avratimni ichilib qolmaydi va bu jay namozmi cho'ng bo'lsa namoz o'qiy olayman. Yepinib yetishim uchun ostimga va ustimga yetidi desam, u bola yana turmaga boramsiz degan edi. Men uningga haqni turmada topdim. Balki shu haqni topgan yerda haq ustida bo'larman debdiman. Tova, rost degandek, jay namozni setib taxminan 15 kundan keyin mana bu turmaga keldim. Yuqorqi so'zlarimni rost debdiman deb bilaymi yoki pushaymon qilaymi bilmayman. Sözümge kelsem, bu turma 6 rayonga bölüngen bulup, birinci rayonda asası jihatdan nahayat eski adamlar turdiken, içide yağatçılık, sırçılık zavuti ve bilik tutulgan tor tokuş zavuti var iken. Bu rayonda musulmanlar az iken. İkinci rayon fakat bilik tutuş üçün tor tokuydigan zavutlar var rayon bulup, bu rayonda musulmanlar intayın köp, hatta siyasi cinayetçilerin var iken. Üçüncü rayon sel kichik bulup, bu rayon yangi keldaxonlarni tarbiyalash o'rni ekan. Bu yerda qiyinchilik sal ko'p, ammo har qanday yangi keldaxon 15 kundan bir oygacha bu rayonda turish shart ekan. 4-rayon bo'lsa, bu turmaning doktorxonasi bo'lib, sirtdan kelgan doktorlar va jinoyatchi doktorlar ishlaydi ekan va kofirlarning ibodat qilish zali, kitobxona bor ekan. 5-rayon bu turmaning ayollar rayoni bo'lib, bu yerda taxminan 700 ayol mahbus jazo o'taydi ekan. 6-rayon turmadagi jinoyatchilar uchun tayyorlangan ochliq isqiloti va cho'ng turma oshxonasi bor ekan. Bu yerda barliq jinoyatchilarga tamoq etdi ekan. Bu turma cho'ng o'rmonlikning o'ttirisiga silingan bo'lib, turma darvozasidan kirganda yarim yumaloq va yarim uchburun shaklda tosh to'piq maydon bo'lib, bu maydon aylanishga 500 metr keladi. Mana bu turmaning umumiy shakli. Mening bu turmani buncha aniq so'zlashimning sababi keyinchi asarda so'zlab berdigan 1, 2, 3, 4, 5 qatimliq turmadan qochish tarixlari bilan munosabatlik. Balkim siz Amerikaning kino qilib ishlagan turmadan qochish degan kinosini ko'rgansiz. U kinoda chiqadigan turma mencha oddiy turmalar. Qani asarni davomli anglayli. Keyin selishtirib bilib olamiz. Yana so'zimizga qaytib kelayli. Meni g'alchilar 3-rayonga ilib 2-qavatdagi 1-yotoqqa sulab qo'ydi. Bu yotoq bu rayonning odamlarini boshqaradigan cho'ng g'alchilar turadigan kamera bo'lib, ichida 25 tak odam bor ekan. Kamera ichida kamera boshlig'i va yordamchi boshlig'i bor ekan. Ular menga ishorat bilan gap qilishga boshladi. Men ularning tilida qanday tilda gap qilsam tushuna olmayman. Agar osiyolik tilidan bo'lsa, desam xush bo'lib ketdi. Ikkinchi boshliq Singapurlik Xitoy ekan. Biz inglizcha paranglashdik, keyin xitoycha paranglashdik. Yotoq boshlig'i shu davlatning tilini ishlatdi. Uşşaqalçılar Malayziyalik ekan. Ular malaycha so'z qildi. Ularning mendan buncha xushal bo'lishi beshidagi avarchilikning endi tugaydiganlik ekan. Ularning deyishicha, mendan ilgari bu 3-rayonga 5 turk kelibdi. Ular necha oy ilgari bir kelib, 2 oy turma jazosi bilan yetib, vaqt to'shqanda chiqib ketibdi ekan. Ammo yana kelibdi va uningdan boshqa turmadan qochib, tutilib kelgan 7 turk bo'lib, ular 1 va 2-rayonda ekan. Ularning deyishicha, ular o'zlarining tildan boshqa til bilmaslik sababidan
turma saqchilari va g'alchilar bilan ko'p jidallashgan ekan. Bo'lib bu 3-chi rayonda turayotgan yangi kelgan 5 kishi barliq turma saqchilari va g'alchilarni hayron qoldiribdi. Mana Singapurlik g'alchining deyishicha, bu 5 odam bu turmaga 2-chi qatim kelganda ig'ir yordar bo'libmi orasidagi Asadulloh ishki beqinaga hastayingan holda puti tengaq texi azroqmi saqaymagan turib turmaga tunji kelgan kuni saqchilar bilan to'qinishib kela mushlashimiz deb saqchilarga jang e'lon qilganligi hamma saqchilarni hayron qoldiribdi. Shunga bu kafirlar, bu turklar odatlik odam emaskan deb bekli qo'rqib ketibdi. Bu qitimliq anglitishimiz mush yerda oxirlashdi. Keyingi anglitishimizni ko'rishgacha sizlarni Janobi Allohga topshirdik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. نحيا به في عزته تسمو به